gapiraver xohlaganimcha. Tana vazni indeksi yoki indeks massa tela nima? Tana vazni indeksi bu bo'yi vazniga to'g'ri kelishini ifodalovchi ko'rsatkich. Tana massa indeksini ko'rsatkichi bizga tana vaznimizni me'yorda ortiqchaligi yoki defitsitdaligini ko'rsatib beruvchi ko'rsatkichdir. Tana massa indeksini uy sharoitida qanday hisoblaymiz? Demak, bo'yimizni o'lchaymiz. Taxminan bo'yimiz 170 sm chiqyapti. Vaznimizni o'lchaymiz. Vaznimiz 65 kg chiqyapti. Demak, vaznimizni 65 kiloni bo'lamiz bo'yimizni kvadratiga. Demak, 65 bo'lamiz 170 kvadratiga. Bu ko'rsatkichimiz 22,4 chiqdi. Bu qanday ko'rsatkich? Me'yorda, normada indeks massa tela yoki tana vazni indeksi 18,5 dan 24,9 ni tashkil qiladi. 25 dan 29,9 gacha ortiqcha tana vazni, 30 dan 34,5 gacha birinchi darajali semizlik, 35 dan 39,9 gacha ikkinchi darajali semizlik va 40 dan yuqori bo'lgan ko'rsatkich uchinchi darajali semizlikni ko'rsatadi. 18,5 dan past bo'lgan ko'rsatkich bu tana massasi defitsiti haqida dalolat beradi. Bu videoni o'zini tana vazni ortiqcha deb biladigan yoki o'zini ozg'in deb biladigan do'stlaringizga yuborib qo'ying.